Makka mukarramaga yetib, tong otishlik paytida payg'ambarimiz Ka'batullohning oldida o'tirib, kechasi bo'lgan ajib rihla safari haqida fikrga, o'yga tolib o'tirgan edi. Payg'ambarimiz bu holatda ko'rgan Abu Jahl shu yerdan o'tib ketyapti, ko'rib qoldida, bir narsa bo'lganini sezib turib, "Ey Muhammad, biror ish sodir bo'ldimi?" dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abu Jahl qachon ko'rsa, "Ey Muhammad, osmondan xabar yo'qmi?" deb masxara qilar edi. Desa payg'ambarimiz, "Ey Abul Hakam, iymonga kelishi vaqti bo'lmadimi?" deb qo'yadilar. U johilga johilona muomala qilmas edi. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam nabaviy axloq egasi edi. Abu Jahlni, "Ey Muhammad, biror ish sodir bo'ldimi?" degan savoliga payg'ambarimiz "Ha" dedi. Abu Jahl to'xtab payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldiga o'tirdida, "Nima bo'ldi?" dedi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kecha tunda Baytul Maqdisga borib keldim dedi. Kulib, o'zini zo'rg'a to'xtab aytdiki, "Xo'p, bording, keyin nima bo'ldi? Namoz o'qiding, keyin nima qilding?" Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ana shu Baytul Maqdisda namoz o'qiganligini, anbiyolarni ko'rib ularga iymon bo'lganligini aytganidan keyin qotib kuldi. So'ngra, "Ey Muhammad, bu gapingni hammaga aytaveraymi?" dedi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytaverdi. Shunda shuncha yildan beri payg'ambarimizni oldiga kelib, odamlar eshitmasin deb payg'ambarimizdan odamlarni haydayotgan Abu Jahl endi o'zi chaqirardi. "Ey Quraysh, ey qavm, kelinglar Muhammadni kazzobligini bo'ldi. Eshitdinglar buni gapini" dedi. Quraysh yig'ilib keldi. "Ey Muhammad, bularga ham ayt" dedi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam, "Men kecha Baytul Maqdisga borib, hamma payg'ambarlarga iymon bo'lib namoz o'qib keldim" dedi. Bu aql qabul qilmaydigan, inson tasavvur qila olmaydigan ish edi. Abu Jahl aytdiki, "Qaranglar buni. Biz Baytul Maqdisga borishimizga 1 oy, yana tuyalarni minib qaytib kelishimizga 1 oy, borib kelishimizga 2 oy ketadigan Baytul Maqdisga bir kechada borib keldim" deyapti. Mana uni kazzobligi ma'lum bo'ldi dedi. Bu xabar Quraysh orasida Makkada tarqab ketdi. Hatto ba'zi musulmonlar iymoni zaif bo'lganlari ta'sirlanishdi. Shu bilan islom da'vatiga nihoya yetib qolishiga mumkin edi. Mana shu fitna sababli. Musulmonlardan biri shoshganicha Abu Bakr Siddiqning oldiga borib turib, "Ey Abu Bakr, yuring men bilan" dedi. "Qayoqqa yuraman?" "Falon ishlar bo'ldi." Payg'ambarimiz bir kechada Baytul Maqdisga borib keldim dedi. Abu Bakr, "Rasululloh shu so'zni haqiqatan aytdimi?" dedi. "Ha" deganida, "Agar haqiqatan aytgan bo'lsa, tahqiq rost aytibdi" dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga Abu Bakr keldida, "Yo Rasululloh, kecha tunda Baytul Maqdisga borib keldingizmi?" dedi. Rasululloh "Ha" dedi. Shunda Abu Bakr "Rost aytdingiz" dedi. Payg'ambarimiz shunda birinchi